Shu shurpayor nabordi narxidan tashqari sizlar uchun bonus sifatida qo'shib beramiz akalar. Hozirgi videolarimizda vakuumli drobilkalarimiz haqida gaplashamiz. 2026-yilda vakuumli drobilka narxlari qanaqa bo'lyapti degan akalarimiz uchun video davomida to'liq ma'lumotlari bilan obzorlarni qilib beramiz akalar. Manzilimiz Marg'ilonda, hokimiyati to'g'risida. Agrotexnikalar do'koni akalar. Bizda vakuumli drobilkalarimiz ikki xil modeldan do'konimizga kelgan. Katta hamda kichik modeldan do'konimizda bor. Dastavka xizmatlari bor hamda videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz to'liq ma'lumotlarni beramiz. Xo'p, bu variantimizdan boshlaydigan bo'lsak, ko'rib turgan drobilkalaring, xo'p, mana ma'lumotlarni o'qib olishingiz mumkin. O'ziga 4 kilovat motor yozilgan, lekin biz sizlarga 5 kilovat motori bilan qilib beramiz. Xo'p, vakuum orqali so'radi akalar, maydalangan holatini, don mahsulotini pastki tomonidan akalar ortiqcha qipiq, chang bo'ladigan bo'lsa, changini tepa tomonidan bemalol chiqazib bera oladi akalar. Ko'rib turgan drobilkalaring 220 volt tokka ishlaydi. Shlankalarni ko'rishingiz mumkin. Bundan tashqari mana ichida pichoqlari оборот 3000 оборот yordamida aylanadi bu akalar. Setkalari ichiga qo'yiladi. 2 xil 3 xil komplektida setkalari bor. Xitoy mahsuloti ko'rishingiz mumkin. O'zini ramalariga ham Xitoycha yozuvda yozib qo'yilgan. Motorlar original motordan 220 motorlar bilan jihozlangan. Soatiga 1,5 tonnadan 2 tonnagacha ko'rib turgan drobilkalaring maydalab bera oladi. Don, bug'doy, guruch, любой narsani solasizlar, maydalab yorma holatiga, siravon holatiga olib kelib maydalab beradi. Narxi bu variantimizni 4,500,000 so'mdan obunachilarim uchun katta motor bilan taqdim etamiz akalar. Endi xo'p, motori xo'p 5,5 kilovat, bunga nisbatan ko'proq, ya'ni 2 tonnadan 2,5 tonnagacha maydalaydigan drobilkamizdan ham kelgan. Bu ham unga o'xshab vakuumli, o'zi so'rib oladi, maydalab bazdan chiqazib bera oladi. Bu ham Xitoy mahsuloti. Xo'p, motorlari o'zini avtomatik sovutish xususiyatiga ega. Setkalari 3-4 xil komplektda setkalari buniki ham bor. Setkasini qanaqa qo'yishligiga qarab turib, bu drobilkamiz sizlarga mahsulotlarni maydalab beradi. Motor xolislining 3 fazali motor qilib beramiz, xolislining 220 motordan qilib bera olamiz. Narxi 4,800,000 so'mdan butun O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlari bor. Rema orqali ishlaydi. Aytganimdek, manzilimiz Marg'ilonda. Pastdagi raqamlarga telefon qilib bog'lanadigan bo'lsangiz, to'liq ma'lumotlarini beramiz. Butun O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda dastavka xizmatlari bor. Shunaqangi vakuumli drobilka qidirgan tanishlarga tezda jo'natib qo'ysangiz, biz topish anchagina oson bo'ladi. Shunaqangi ma'lumotlar qiziq bo'ladigan bo'lsa, videolarimizni kuzatib borishda davom etinglar.